Biz bugungi videoroligimizda tezda homilador bo'lishga olib keluvchi ikkita ichimligimiz haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tamiz. Bu ichimliklarimiz foydali, vitaminlarga boy bo'lib, asosan bepushtlik holatlarida iste'mol qilinsa, juda samarali ta'sir kuchiga ega vosita bo'lib hisoblanadi. Birinchi damlama. Bu damlamamizni tayyorlash uchun dorixonalarda sotiladigan tayyor beloy akatsiya o'tidan bir osh qoshiq olib, 2 stakan qaynoq suvga solib, past olovda 10 daqiqa davomida qaynatib, 1 soat davomida tindirib qo'yish kerak bo'ladi. Tayyor bo'lgan damlamani har kuni ovqatlanishdan keyin yarim stakandan iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Muolaja davomiyligi 1 oy bo'lib, 7 kun tanaffus bilan yana davom qildirishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi damlamamiz ham dorixonalarda sotiladigan sporish o'tidan tayyorlanadigan damlama bo'lib, buning uchun quritilgan sporish o'ti maydalab kukun holatiga olib kelinadi va tayyor bo'lgan kukundan bir osh qoshiq olinib, bir stakan qaynoq suvga solinadi va 45 daqiqa davomida tindirib qo'yiladi. 45 daqiqadan keyin tayyor bo'lgan damlamaning 4dan 1 qismini bir mahaldan iste'mol qilish kerak bo'ladi. Muolajani esa 3 hafta olib borish tavsiya qilinadi. Bundan tashqari yovvoyi sabzi urug'idan 100 gram olib, kofe maydalagichda maydalab, 50 gram shakar bilan aralashtirib kuniga 1 osh qoshiqdan 3 mahal iste'mol qilish ham bepushtlikni bartaraf qilishda samarali ta'sir ko'rsata oladi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.